Qo'rg'on Xushbozor rayonida oldida shu Anvardon o'tdim magazini ichida joylashgan Zoterariumga ham kiryapmiz. Bu yerda qanaqa yangiliklar bo'layotganini hozir o'zingiz ko'rasizlar. Ben sizni obunachilaringiz uchun mana aka Yemenskiy xameleon kelib qo'ydim. Buni buqalamur dermidi, nima deydi o'zbekchasiga? Buqalamun deydi-da. Buni jinsi o'g'il, ya'ni samets. 1 yosh 2 oylik. Uy sharoitida, ofis sharoitida boqish uchun mos bo'lgan Yemenskiy parodi. Bular ancha asrlar oldin xonakilashtirilgan. Hozirgi kunda yovvoyilarni sotishyapti, lekin ular karantindan chiqmasdan tez nobud bo'lib ketishadi. Tishlab olmaydimi aka? Yo'q, bu insonga zarari umuman yo'q. Hidi ham chiqmaydi. Gipoallergenli jonzot. Rangini o'zgartiradi bu. Xo'p, o'zi tegasi xameleon, hech qaysi xameleon o'zidan o'zi duch kelgan rangiga kirolmaydi. Prosta bu qo'rqitish kerak-da. Fobiyamizga kirgizib qo'yilgan multfilmlar yoki har xil kinolar orqali. Bular faqat stressga tushgan paytida yoki o'qilishdan oldin yoki suvdan sovuqqa chiqqan paytda tana tuzilishidagi rangga beruvchi pigmentatsiyalari alishib yoki to'q yoki och rangga kirib o'zgarib turishi borda. Buni nech pulga olasiz endi aka? Bunga hozircha 500 dollar so'rayapmiz. Bizdan O'zbekiston sharoitida yaxshimi? Qanaqa ko'paytirish oson? O'zbekiston sharoitida ham ko'paytirish oson. Faqat shart-sharoitlari o'ziga yarasha uxotlari bor.